Iztopar yoki Sheryurak? Sheryurak. Sheryurak yoki Klon? Sheryurak. Sheryurak yoki Kelin? Kelin, kelin. Kelin yoki Qaqnus? Kelin. Kelin yoki Kumush? Yana kelin. Kelin, xo'p. Kelin yoki Osiyo? Osiyo. Osiyo yoki G'assol? G'assol oxirgi serialim. G'assol, endi bu G'assol, uncha muncha odam bu serialga ovoz berishga bermagan, voz kechgan, qo'rqqan. Demak, G'assol. G'assol. G'assol yoki Tashkilot? Tashkilot ham zo'r, Tashkilot. Tashkilot yoki Chuqur? O, Chuqur endi bu. Chuqur ham zo'r. Chuqurni demak? Ha, Chuqur, Chuqur. Chuqur yoki Oila uchun? Oila uchun endi Akif Atakul endi unda u. Bu ham fojia. Kim Bu ham kim fojia. qaysi bir bosyapti tarozi? Ha, o'sha Chuqur, Chuqur. Chuqur yoki Qanotsiz qushlar? Qanotsiz qushlar. Yo'q, yo'q, Chuqur. Chuqur, ha, Chuqur mana endi g'olib bo'ldi. Meni ismim Jomali Ko'chavali. Men oilamga tashlanganlarni yo'q qilaman. Albatta qasos olaman. Qasos.